Qalbimda hayajon, yurakda afsus. Bu so'nggi qo'ng'iroq, so'nggi tanaffus. Hayajonimda birinchi bor. Mani maktabim o'tmadi, sanda hayot bekor. Va'da beraman, o'rgatganing esimda qoladi. Lekin senga qaytmaslik Студия Милли представляет. Birinchi bor senga qo'yganda qadam, bola edim hali, sho'x, judayam yosh. Mana o'tib ketdi yillar oradan. Endi seni tark etaman ko'zda yosh. Xayr, ustozlarim, xayr, do'stlarim, xayr, qo'ng'iroqning so'nggi ovozi. Sevimli daftarim, esdaliklarim, boshlanar men uchun hayot parvozi. Xayr, maktab yillarim, ustoz va murabbiylarim. Yuragimda hayajon, chorlamoqda hayot yo'llari. Xayr, maktab yillarim, seni oldi sho'xliklarim. Oq yo'l tilagim, oldinda ko'p orzularim. Professionallarga ishoning.